Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bugungi videoda o'zbek milliy taomlarimizdan mohara sho'rvasini tayyorlaymiz. Buning uchun birinchi qiladigan ishimiz 7-8 kishilik mohara sho'rvasi tayyorlash uchun 1 kosa no'xatni kattaroq idishga solib, iliq suvda chayib, yana unga to'ldirib iliq suv solamiz. Men no'xat yuvitganda chayni suvda solmayman, faqat suvni o'ziga yutaman. Ustini yopib, xona haroratida kamida 10 soat yoki kechasi bilan qoldiriladi. 10 soatdan keyin ochib, ortiqcha suvlari bo'lsa to'kib tashaladi. O'zi suvlari kamayib, no'xat kattalashadi. No'xat tayyor. Endi sho'rvasini tayyorlasak ham bo'ladi. Qozonga taxminan 100 ml chiqadigan o'simlik yog'i solib, qizdirgani qo'yamiz. Bitta mayda to'ralgan piyozni solib, sarg'aygunicha qovurib olamiz. Keyin laxm to'ralgan go'sht bilan 2-3 bo'lak suyeli joyi ham qo'shib solinadi. Suyeli joyi solinganda sho'rva juda ham mazali bo'lib chiqadi. Go'shtni ham ozgina qovurib olganimizdan keyin bitta to'ralgan pomidor va 3 osh qoshiq tomat sousi solamiz. Tomat pastasi solinsa 1 osh qoshiq yetadi. Yaxshilab aralashtirib 1 minut qovurganimizdan keyin olovni pasaytirib, ustini yopib 5 minut dimlanadi. 5 minut o'tgandan keyin ustini ochib, olovni balandlashtiriladi. Yana qolgan masalliqlarni solib qovurishda davom etiladi. Menda juda ham mayda bolgarskiy bor edi, 3 ta soldim, mana shunaqa to'rab. Bitta sabzini xohishga ko'ra yana ko'proq solsa ham bo'ladi. Men bitta soldim. Ozgina qovurib olib, muzdek suv solinadi. Taxminan 4 litr yoki qozonni to'ldirib, suv qaynamasdan oldin no'xat solinadi. Endi qaynashini kutamiz. Qaynagandan keyin aralashtiriladi. O'shanda ko'piklari kamayishni boshlaydi. Ortiqcha ko'piklar turib qolsa, olib tashaladi. Men chayni suvda solmaganim uchun menda uncha ko'pik chiqmaydi qaynatganimda. Endi past olovda 3 soat qaynatiladi. 3 soatdan keyin kartoshka solsa bo'ladi. 3 ta o'rtacha kattalikda to'ralgan kartoshkani sho'rvaga solamiz. Olovni balandlashtiriladi. Qaynab chiqqandan keyin sho'rvani 1-2 ta aralashtirib, yana olovni pasaytiriladi. Keyin tabga qarab ozgina tuz qo'shsa bo'ladi. Kartoshka solingandan keyingina tuz qo'shish kerak, undan oldin tuz qo'shish mumkin emas. Tuzdan keyin ozgina ziravorlar qo'shsa bo'ladi, xohishga ko'ra. Zira bilan maydalangan kashnish qo'shdim. Yana qaynatishda davom etiladi. Past olovda yana 2 soat qaynatiladi. 2 soatdan keyin yulduzchali ziravordan soldim. 15 minut qaynatiladi. Ko'p qaynatish kerak emas. 15 minutdan keyin suvsa bo'ladi. Mayda to'ralgan piyoz bilan kashnish aralashtirib oldim. Endi ovqat suvsak ham bo'ladi, tayyor bo'ldi. Hammaga yoqimli ishtaha. Yana keyingi videolargacha salomat bo'linglar.